مشهور وشو حديث قدسي ده كيان سوز لبار اي ادم بالاسه رزقين كفيل بودم كوب خم عمر بوما سن عبادت چون يارتدم كوب هم وين نبيرم ديگه معنى لار بارده وشو انسان اوز عبادت چون يارتدگن اكن وشو نسبلا مشغول بارش كره اكن لیکن رزق سبب نیم که کویش کری البته حیات اوز جدایم قصه جدایم قصه قیامت کنه قایت ترلش کنه ده انسان عرض که قایتش خواهلر کنده جدایم عرض که قایتش خواهلر کن بر کن که قایت آلمانی چه مسه عبادت خوری در کن لیکن عرض که قایت میده او کنه قایتش یوق او کنه افسوس ندامد کنه لیکن او کنه افسوس ندامد قلش نمه فایده سبار هیچ خنق فایده سیو هر کنه ایردالب ترگانمزده دعا خلامزده قرین نمه دعا دسه الحمدلله الذي احيانا بعد ما امتنا و الیه النشور یعنی bizni o'limdan qayta tiriltirgan zotga hamd bo'lsin. Qarang. Ya'ni uyqu bu kichkina o'lim ekan. Har kuni ertalab biz o'limdan qayta tirilayotgan ekanmiz. Bu degani Alloh taolo bizga imkoniyat beryapti. Mana shu qiyomatdagi kuni so'raladigan imkoniyat bor, bizni qayta tiriltir degan imkoniyat bizga har kuni ertalab berilyapti. Mana bir kun imkoniyat berildi, o'sha kundan qanaqa foydalanamiz endi? O'sha kuni Allohga qarab yuramizmi yo Allohdan qochamizmi bu yerga qarab? O'sha narsa insonni kim bo'lishini belgilaydi narsa ekan. Chunki hech kimga kafolat yo'q ertada tirimizmi yo'qmi, masalan, ertaga bormanmi yo'qmanmi. Hech kim bilmaydi-da. Masalan, qaragunimcha yashayman deb hech kimda kafolat yo'q. Shuning uchun men o'zi umuman mana shu vaziyatdan foydalanib insonlarga avvalam o'zimga nasihat bu, o'zimga nasihat. Odamlarga bir nasihat o'rnida gapirish niyat bor edi. Tushunarli. Tabirjoz bo'lsa, har bir kunimiz qabr tomon tashlangan bir qadam sanaladi. Qadamlaringiz qanday? Qanday tashlay olyapsiz qadamlarni? Har bir juda ham zaifman bor-ku. Juda ham zaifman. Men nuqsonlarga to'la hech bir bunaqa maqtanadigan narsa yo'q. Kullaringizga qay darajada e'tiborlisiz? Endi mana shu Ramazon oyi juda ham bir ajoyib oyda. Shunda odam maksimal darajada o'sha harakat qiladi-ku, o'sha kunini bekor vaqtda o'tkazmaslikka. Kuningizning asosiy qismi nima bilan o'tadi, agar sir bo'lmasa? Mana shu Ramazon kunlarida qanday o'tyapti, nima bilan? Aytmaganim ma'qul. Tushunarli. Ma'rifatli ziyoli bo'lish har doim dolzarb bo'lib kelgan, lekin kundalik tashvishlar, taraqqiyot omillari chuqur ilm olishga to'sqinlik qilgan. Demak, yoxud aksar insonlar to'g'ri foydalanishni bilishmaydi. Shu haqida fikrlaringiz? Savol tushunmadim lekin. Masalan, har doim ma'rifatli va ziyoli bo'lish dolzarb ahamiyat kasb etadi. Lekin mana shu kundalik tashvishlar, taraqqiyot omillari chuqur ilm olishga to'sqinlik qilgan yoxud aksar insonlar to'g'ri foydalanishni bilishmaydi bunda. Bunga nima deysiz? Masalan, ilm olishda chuqur ilm olishga to'sqinlik qiladigan narsalar bor yoki to'g'ri foydalanishni bilish to'sqinlik qiladi. Masalan, mana hozir keling, mana ijtimoiy tarmoqlarni olaylik. Hozir mana ijtimoiy tarmoqlardan bizni tomosha qilishyapti. Ijtimoiy tarmoqlardan kim qanday foydalanadi? Kimdir shunchaki ertalabdan kechgacha
bular bo'lma suratlarni tomosha qilish bilan o'tkazadi. Kimdir undan to'g'ri foydalanishga harakat qiladi, ilm olishga harakat qiladi. Keling, men sizga bir misol aytayman. Mana ikki buyuk bobokalonimiz, Imom al-Buxoriy hazratlari, Imom at-Termiziy hazratlari, ularni o'sha demak, hadislar ilmini shakllanishda, uni taraqqiy etishda qo'shgan hissalarini butun dunyo e'tirof etadi. Chunki ular butun umrini ilm olishga sarflashdi. Mana shu hadislarni to'plash uchun necha yillab umrini demak, ilm izlash uchun mana shu Hijoz tomonlarda yoki boshqa mamlakatlarda o'tkazishdi. Shu ma'noda, lekin mana bugun bir siz bilan gaplashib qolganimizda ham aytdingiz, ilmlar shunaqa sochilgan davr keldiki, unaqa davr har doim ham bo'lavermagan degan fikrni bir aytdingiz. Chunki hozir ilm olish juda ham oson yo'li, lekin undan to'g'ri foydalanishmayapti. Shu haqida so'ramoqchiman. Odamlar vaqtini bekor o'tkazyapti. Savolingiz juda uzun bo'lib ketdi dedi. Mayli, o'sha oxirgi qismi haqida gapiramiz. Oxirgi qismi, oxirgi qismi haqida. Haqiqatdan oldin bitta hadis eshitish uchun odamlar tuyo sotib olgan ekanda. Oylab masofa sahrolarni kesib, boshqa shaharlarga borib, haligi odam eshigini taqillatib, eshigini ochsa, menga san falon hadisi bilarkansan. Aytmanga shu hadisni. Deyishganda. Tasavvur qiling, bitta hadis eshitish uchun. Chunki o'sha hadisda najot toparman deb o'ylashgan, shumasmi? Hozirgi kunda hadislarimizni sekundda o'qib qo'yamiz. Ding qiladi, keladi bitta hadis. Qidirib ham o'tirmaysiz. Qatladan ham kelib qoladi. O'shanga hozir ilmni qadri odamlar hozir kinoga qiziqib ketib qoldi. Ya'ni kino orqali beraylik shuni degan fikr rivojlanib ketdi. Xuddi anu kinosiz iloji yo'q ilm o'rganishdek. Kino bo'lmasa qanaqa qilib o'rgatamiz odamlarga degan tushunchaga o'xshaydi. Lekin hammasi bahona bular. Ilm o'rganaman degan odam o'sha sabablarga kirishar ekan. Men bir shunaqa gaplarni eshitib qolamanda. Imon masalasida. Hidoyat qilmasa nima qilaylik deyiladi. Hidoyat qilmasa Alloh nima qilaylik? Qalbimiz ochilmasa nima qilaylik degan tushunchalar bor. Shularga bir dunyoviy misolni keltirish xohlardim-da. Masalan aytaylik, nima misol qilsa bo'ladi. Masalan aytaylik, bola tug'ilish uchun uylanish kerakda. Bola tug'ilishini xohlasa-da odam, mahalliga endi bola bermasa Alloh desa, uylanmasa. Ya'ni sababiga kirishmasdan turib, natijani kutishlik masalasi, o'sha tamannom masalasida bu. Yoki bo'lmasa rizqi sabablarga kirishmasdan rizqni kutishlik masalasi ham shunga o'xshaydi. Ya'ni qalbimiz ochilmasa nima qilaylik degan masala shu masaladan o'zi aslida. Kimda kim Allohga intilsa, Allohga qarab qadam bossa, dinga qiziqsa, ya'ni men o'zi nima uchun yaraldim, bu dunyoga nima keldim, yaralishimdan maqsad nima o'zi degan savollar tug'iladigan bo'lsa, bu savollar fitrat toza bo'lsa agar tug'ilish kerak bu savol. Nimaga? Nimaga o'ylab ko'ring. Bitta mahluqot ustida agar tafakkur qiladigan bo'lsak, qanaqa mahluqot bo'lishidan qat'iy nazar. Daraxt bo'ladimi bu? Quyosh bo'ladimi? Osmon bo'ladimi? Yer bo'ladimi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Shuni haqida tafakkur qiladigan bo'lsak, qanaqa mukammal yaralganligini tushunamiz. Birgina misol chivinni hozir misol keltiraman. Chivin Alloh taoloning eng mayda bo'lgan mahluqi. Mingta chivin 1 grammni tashkil qilar ekan. Tasavvur qilyapsizmi? Shunaqa mayda bo'lgan mahluq. Shunaqa mayda hasharotda ko'kragida 3 ta yuragi bor ekan. Ya'ni 2 ta 1
bittasi o'ng taraf, chap taraf, o'rtada sentralni yuragi bor. Miyasida 100 ta ko'z bor. Ko'zi ham bizga o'xshab ko'rmaydi. Issiqlikni his qiladigan, ani teplog bo'lma deydi. O'shnaqa ko'radi. 6 kilometrdan odamni topib borar ekan. Topib borib qo'nishdan oldin qarang, ikki xil toifa oyoqlari bor, oyoq qo'llari. Bittasi prinsessaga o'xshab yopishadigan oyoq qo'llari bor. Bittasi o'sha g'adir-budir joylarda tirnoqli oyoqlari bor, yopishadigan. U odamni tanasiga yopishgandan keyin birinchi u anesteziya qiladi. Chunki pichoqlarida kesishdan oldin odam sezmasligi kerak uni kesgan joyini. Tushunasizmi? 48 ta tishi bor ekan. Va mana turbichkasida necha xildir kesadigan pichoqlari bor. Anesteziya qilishligining sababi og'riq sezganingizda siz bunday qilishingiz mumkinmi? O'ldirib qo'yishingiz mumkin. U sizni bildirmagan holatda bemalol ishini qilish kerak. Keyin qoningizni probasini olar ekan. Chunki qonni analiz qiladigan apparati bor ekan. Unga to'g'ri keladimi sizning qoningiz, to'g'ri kelmaydimi uni tekshiradi. To'g'ri kelmaydigan bo'lsa bo'ldi, ketadi. Shuning uchun bitta xonada ikkita aka-uka uxlaydi, bittasini chaqib tashlaydi, bittasini tegilmaydi desin. Qarang, bu eng mayda maxluqqa qo'yadigan ishlarni qarang. Alloh taolo Qur'onda chivinni misol qilgani uyalmaydi deb kelgan. Chunki nimaga? Chunki u haq, chunki u maqsad bilan yaralgan. Chivin bekorga yaralgan narsa emas. Tushunasizmi? Shunaqa mayda hasharot bekorga yaralmagan u. Biz insonlar bekorga yaralganmiz deb o'ylaysiz. Inson eng mukammal, eng go'zal suratda yaralgan maxluq hisoblanadi. Va hamma dunyodagi maxluqotlar bor. Buni ilmiy tadqiqotlar ham tasdiqladi. Hamma narsa biz uchun xizmat qiladi. Inson uchun xizmat qiladi. Shu quyosh bo'ladimi, bu yulduzlar bo'ladimi, daraxtlarni kislorod chiqarish bo'ladimi, suv bo'ladimi, yomg'ir bo'lib yog'otgan. O'sha suv bizga yetib kelguncha qancha jarayonlar o'tib kelganda, dengizdagi suv kelganda bu yerga. Ya'ni hammasi inson uchun insonning xizmatida. Agar inson tafakkur qiladigan bo'lsa, nimaga menga shuncha narsa bo'ysintirib qo'yilgan? Yana bir belgilangan muddatga, bir qisqa muddatga bo'ysintirib qo'yilgan. Ya'ni bu abadiy davom etmayapti-ku. Abadiy davom etsa odam g'ofil bo'lib qolishi mumkin. Qisqa muddatligi odamni o'ylantirib qo'yish kerak, to'g'rimi? Qachondir tugayapti bu hayot. Lekin shunaqa katta maxluqotlar xizmat qilyapti bunga, insonga. Shu xato tafakkur qilish boshlasa, dediki, o'zi odam bitta narsani bekorga ish qilmaydi. Masalan, bir odam maqsadsiz hech kim ish qilmaydi. Ertalab hamma ko'chaga chiqib ketadi, maqsad bilan ko'chaga chiqib ketadi, ish bilan, to'g'rimi? Endi odam maqsadsiz ish qilmas ekan, Alloh taolo maqsadsiz ish qiladi. Bekorga, behudaga bir narsani yaratib qo'yib qo'yadi. Shu narsa haqida tafakkur qiladigan bo'lsa odam, nimaga yaralgan ekanman deb o'ylashni boshlaydi. Mana bu sog'lom fitrat degan savollarda odam o'ziga berish kerak bo'lgan savol. Bu savol odamni tinch qo'ymaydi. Izlanishga tushadi odam. Siz o'zingiz qachondan beri boshladingiz bu savolni o'zingizga? Izlanish boshlaydi, qarang. O'sha izlanish boshlagandan keyin kitobga baribir yo'liqdi. Alloh taolo bandalarini yaratib tashab qo'ygani yo'q. Payg'ambarlar yubordi. Va payg'ambarlarga kitoblar nozil qildi. Va bu kitobda insonni qanaqa yashasa baxt saodatga yetishishini formulasi bor dedi. Qisqacha qilib aytganda formulasi bor. Nima qilsa zalolatga ketadi, baxtsiz bo'ladi, nima qilsa najot topadi, baxtli bo'ladi. Shuni formulasi bor. Shu kitobda, ya'ni Qur'oni Karimda mana shuni formulasi bor. Endi bu Qur'oni Karimni bizga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tushuntirganlar. Ya'ni o'zlarining hayotida Qur'onga amal qilib berganlar. Biz ularning hayotini o'rganib, unga Qur'onga qanaqa amal qilish kerakligini o'rganamiz. Shu bilan birgalikda sahobalarning hayotini o'rganib, Qur'onga qanaqa amal qilish kerakligini o'rganamiz. O'zimizcha tushunmaymiz-da Qur'onni.
o'zimiz uchun bo'ladigan bo'lsak, bu bid'at amaliga kirib ketiladi. Bid'at amaliga kirilish adashlikka olib keladi. Savolimga javob ola olmadim. Men haqimda so'rama qilasiz. Bu qiziq biz uchun. Balkim kimdir ilhomlantirishi mumkin bu fakt. Masalan edi. Siz o'zingizga qachondan o'sha savolni bera boshladingiz? Men nechun yaraldim? Mening vazifalarim nimadan iborat? O'sha 2009-2010 yillarida shakllandi. Qandaydir voqea sabab bo'ldimi? Savollar qiynatdi. Shunaqa har xil savollar qiynatdi. Savollarimga javob topa olmasdim. Bugun topa oldingizmi? Mani odamlar jumaga chaqirishardi, yur juma o'qiymiz deyshardi. Nimaga juma o'qish kerakligini bilmasdim. Bu shuncha aytamanki, masalan kimdir dindan xabar bo'lmagan odammi? Robbisini tanimagan odamni to'g'ridan to'g'ri namoz o'qi deb buyurib bo'lmaydi. Nimaga o'qish kerakligini bilmaydi odam. U agar Robbisini tanisa, hayotdagi maqsadni tanish boshlasa, o'zi boradi-da. Chunki muhabbat bu aytdim-ku, ibodatda zaruriy bo'lgan narsa. Muhabbat kerak-da bu narsaga. Odamni majburlab bo'lmaydi, dinda majburlash yo'q. Hech kim majburlab dinga chaqirib kirgizib bo'lmaydi. Alloh taolo hidoyat qilganiga shukr. Alhamdulillah. Men juda ham bir zalolatda edim. Dem bir botil narsaning ichida edim. Botqoq ichida yurgandim. O'zi bunoqa odamlar bunoqa joylardan chiqishi juda ham qiyin. Alloh taolo bir rahim qilganda men o'zim qodir emasdim bu narsaga. Buni shukrini menimcha ado eta olmasam kerak. Shuning uchun men o'zim hozir ko'raman-da o'sha show biznesdagilar. Qachondir men shularni o'rinda bo'lganman bir paytlar. Shularga kuyinib aytgim keladi-da. Bu narsalar o'tkinchi, bu umuman arzimaydigan narsada hayotda. Allohga qaytinglar degim keladi. Agar inson agar hatto gunohida isrof qo'rgan bo'lsa ham, isrof qo'rgan bo'lsa ham, Alloh taolo aytadiki, ey gunohlarda isrof qo'rganlar, Allohning rahmatidan umid bo'lmanglar. Chunki Alloh kechiruvchi gunohlarni, tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi. G'afurul vadud deb keladi, ya'ni u kechiruvchi va yaxshi ko'radi uni ketidan keyin, kechirgandan keyin. Kimdakim agar tavba qilsa Robbisiga, men o'sha bo'ldi yaxshi yo'lga qaytmoqchiman, to'g'ri bo'lmoqchiman. Robbim, senga qulchilik qilmoqchiman deb kimdan-kim qaytgisiz kelsa, Alloh shuna xursand bo'lar ekan. Xuddi sahroda kimdir tuyasini yo'qotib qo'ysa,